assalomu alaykum aziz qizlarjon va bekajonlar kanalimga ge xush kelibsiz bugungi videoyimizda mana shu ko'ylagimizning yenglarini qanday bichib tikilishini ko'rsatib beraman oldingi safar o'zini bichib tikilishini ko'rsatib bergandim bunaqa valandli yeng oldin ham ko'rsatib berganman lekin bu sal boshqacharoq bo'ladi ya'ni tepa qismi uzunroq turadi pastki qismi kaltaroq turadi proymamizni o'lchab olishimiz kerak yengimizni bichishdan oldin bizga faqat yeng uzunligi kerak bo'ladi xolos mana shu holatda teng qilib o'lchab olamiz menda 24 to'rt santimetr chiqdi mana shu joyni o'lchaganimda endi Yeng uzunligimiz aslida 15 besh menda lekin men hozir 10 o'n ga moslab valanli yengni bichib olaman 2 santimetr qo'shganimizda 12 ikki bo'ladi endi o'lchab olganimizda proymamizni 24 to'rt chiqdi shuni yozib olaman buni endi 3 ga bo'laman yigirma to'rtni uchga bo'lganimda sakkiz santimetr bo'ladi ya'ni hozir materialni hisoblab chiqarishni ko'rsatib beraman mana shu joyda mana shu holatda olishim kerak sakkiz santimetr bu yog'i ham sakkiz bu taraflariga ham sakkiz tushgan holatda endi yeng uzunligimga chok haqi qo'shganimda o'n ikki santimetr bo'ldi shu o'n ikki santimetrni ham ikkala tarafiga yozib olaman buni qog'ozda hisoblab chiqarib olsangiz materialda bichish oson bo'ladi mana shu holatda 12 ikki o'n tushishim kerak ya'ni 12 bilan 8 qo'shganimizda 20 santimetr bo'ladi katta qog'ozda andoza qilib olishimiz shart emas. mana shunday qilib kichkina qog'ozda hisoblab chiqarib olsak bo'ldi ya'ni menga kerak ekan mana shu burchak holatda 40 qirqqa 40 kırık material bitta yengim uchun mana bu 20 santimetr bitta tarafi bu tarafi ham 20 santimetr bo'ladi o'z uz o'zidan ikkalasini qo'shganimda mana 40 santimetr bo'ladi ikkita shunaqa material olib olishim kerak qirqqa 40 har tarafi hammada yeng o'lchovi har xil bo'ladi va materialimizni o'lchovi ham har xil bo'ladi buni ham aytib o'tishim kerak mana ko'rib turganinglardek mana shu 40 qirqqa 40 ikkita materialimni yeng bitish uchun taxlab olishim kerak bitta buklab olaman mana ko'rib turibsizlar ikki qavat bu tarafiga ham bitta buklab olaman yana ham osonroq bichilishi uchun oldingi safar ko'rsatganimda o'rtasini birinchi bichib olgandik bu safar tashqari tarafini tashqari aylanasini mana shu holatda yigirma yigirma belgilagan holatda bichib olishimiz kerak ya'ni yeng uzunliklarini chiqarib olganimizdagi sonimiz ko'rib turibsizlar mana tekis qilib chizib oldim yigirma santimetrdan qilib shu chizib olgan chizig'im bo'yicha kesib oldim mana ko'rib turibsizlar birinchi tashqari aylanasini bichib olamiz aytib o'tganimdek yengimning uzunligi 15 besh santimetr bo'lishi kerak edi aslida lekin men o'n santimetrga moslab bichib oldim endi mana bu bichib olgan materialni tekis holatda yoyib olaman va o'n beshga ikki santimetr chokiq qo'shib o'n yetti santimetrni yengimni bir tarafidan belgilab olaman mana ko'rib turibsizlar belgilab olyapman yeng uzunligiga 2 santimetr chok haq qo'shgan holda belgilab oldim ana endi mana shu belgilagan joyimdan mana bu 8-8 belgilashim kerak bo'lgan doira shaklini mana shu bu yoq tomonidan belgilashni boshlayman endi mana ko'rib turibsizlar 16 olti belgilab olaman o'rtasi 8 bo'ladi har tarafiga sakkiz santimetrdan o'lchab dumaloq holatni chizib olaman ko'rib turibsizlar tashqari ya'ni ustida turadigan tarafi yangimizni 17 yetti santimetr o'n santimetr qoladi mana bu pastki tarafi ozroq qoladi bu bitish usulimiz valanli kapalak yeng kiyishni xohlaydiganlar lekin qo'ltiqlari ko'rinib qolmasligini xohlaydiganlar uchun juda yam foydali bo'ladi mana ko'rib turibsizlar pastki tarafi bo'ladi bu yoq tomon shu tarafini va nargi tarafini ham o'rtalarini belgilab qo'yamiz ozginadan kesim berib endi mana shu joyni kesib oldim mana yengimiz mana shu holatga keladi bu yengni tikilishini oldingi safar ko'rsatib berganim uchun ko'rsatib bermadim bu safar mana bu tepa pastlarini belgilab olganimizda past belgilagan joyimiz yon chokimizga to'g'ri kelishi kerak ya'ni qo'limizni tagiga tepa joyi yelka chokimizga to'g'ri kelishi kerak ozgina burma tushadi bu yengimizda oldingi safar ham aytib o'tganman mana belgilab olgan joylarim ko'rsatib o'taman yelka chokiga va pastki chokiga to'g'ri keladi